Kiramiz, yerdagi xalqimiz uchun tarixiy kun. Prezidentimiz milliy terma jamoamizni o'yinlarini qayerda va kim bilan ko'radilar? Bu juda ham qiziq. Hammamizni qiziqtirayotgan savol. Ertaga bitta ko'zimiz televizorda, bitta ko'zimiz soatda Albatta, bo'ladi. hurmatli prezidentimiz 40 millionlik xalqimiz singari bu matchni juda ham kutyaptilar. Deyarli har bir bo'layotgan muzokaralarda xorijlik mehmonlar terma jamoamizga omad tilayapti. Hurmatli prezidentimiz ertaga ushbu matchni oilalari davrasida nevaralari bilan birgalikda ko'radilar va muxlislarimizga sharoit yaratish uchun ushbu matchlar O'zbekiston vaqti bilan sal erta boshlanishini hisobga olgan holda ertaga ish kunini soat 10dan boshlanishini belgilab berdi davlat tashkilotlarida. Xususiy korxonalar endi ular o'zlarini imkoniyatlaridan kelib chiqqan holda o'zlari hal qiladilar soat nechidan, demak, ish kunini boshlashni. Rahmat. Ertaga hammamiz uchun tarix yoziladi. Iloyim, hammamiz yuzimiz yorug' bo'lsin. Katta rahmat. Jamoa.